Joriy yilning 24-iyul kuni soat 14:00 O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti, jinoyat qidiruv xizmati hamda Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi, giyohvandlik va psixotrop moddalarning noqonuniy muomalasiga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlarni jalb qilgan holda tezkor tadbir o'tkazildi. Andijon shahri hududida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida 1991-yilda tug'ilgan shaxs xolis xaridor og'irligi 185 gram bo'lgan gashish giyohvandlik moddasini 2000 AQSh dollariga sotayotgan vaqtida tadbir ishtirokchilari tomonidan ushlanib, giyohvandlik vositasi dalili ashyo tariqasida olingan. Mazkur holat yuzasidan Andijon shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273 moddasi 5 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Eslatib o'tamiz, Jinoyat kodeksining 273 moddasi 5 qismida ko'rsatilgan jinoyatni sodir etgan shaxs 20 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanishi mumkin.